Уз хийц нуктанэт тагдим этэд. Сен гэбэра олганам, факат гина шу азобдур. Бу дуньёда топганам, бир парча гина маттодур. Балки учрашармас юз йилдан киен осмонларда. Hayot na chora sen kechar kechar menam sevda pasromadam senam sen kechar kechar menam baxtli qilmadam senam balki uchrasharmas yuzildan keyin osmonlarda sen oppoqlab bosta menesa My mom kai khonda Biz uchun hayot go'zal etdi kunlarimiz baxtli osmonga uchding go'zal Men yomonning sababli Balki uchrasharmas yuz yildan keyin osmonlarda Sen oppoqlab bosta men esa Bilmayman qay holda Sen kechar kechar